hammasi o'z davri bor. Cho'qintirgan ota bu o'sha eski davrlar yoki yangi davrlarni oladigan bo'lsak, o'sha o'tkir viqorlilar va yigit so'zi. Ularni hammasini birlashtiradigan narsa kriminallikdan tashqari qadriyatlar va haqiqiy erkak timsolini gavdalantirish. Bu yerda badiiy to'qimalardan ham foydalanishgan. Misol uchun o'tkir viqorliklardan boshlaydigan bo'lsak, o'zi bu o'sha 1920-30-yillarda Birmingham shahrida, Britaniya Birmingham shahridagi gangsterlar oilasi haqida hikoya qiladi. Shelbylar oilasi. Bu Steven Knight rejissyori olgan 6 ta mavsumni oldi va dunyoda mashhurlikka erishdi. Bosh qahramon har bir qismi uchun 1,5 milliarddan budjet xuddi shunaqa katta mablag' sarflandi va uni bosh qahramon Cillian Murphy, u ham juda katta mashhurlikka erishdi mana shu serialdan keyin. Steven Knightni o'zi Birminghamda yashagan va o'sha davrda 1920-30-yillardagi o'sha gangsterlar dunyosi bilan xabardor. Lekin bitta qiziq fakt aytaman sizga. Shelbylar oilasi haqiqatda bo'lgan, mavjud real personajlar. Bu muallif o'zini hayoti emas-a bu? Yo'q, o'ylab topmagan, u ko'rgan. Faqat farqi kinoda ko'rsatilgandek Shelbylar hech qanaqa global muammolarni hal qilishmagan.